Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda dunyodagi eng baland binolar o'ntaligi bilan tanishtirib o'tamiz. Dunyoda shunday binolar qurilmoqdaki, bu binolarning eng yuqori nuqtasida inson o'zini osmonda his qilishi tayin. Hozirgi kunda qurib bitkazilgan eng baland binolar haqida quyidagilarni bilib olishingiz mumkin. 10-o'rinni Kingke 100 binosi egallab turibdi. Uning balandligi 442 metrni tashkil etadi. Kingke, ya'ni 100. Bu ko'p funksiyali yuqori qavatli bino bo'lib, Xitoyning Shenchen shahridagi Guangdong iqtisodiy tumanining qoq markazida joylashgan. Ushbu ko'p qavatli binoning birinchi nomi Finance Center Plaza bo'lgan. Keyinroq uni nomini 100 nomiga o'zgartirishgan. Ushbu 100 binoning 100 qavatli ekanligini anglatadi. Kingke, ya'ni 100 ning balandligi 442 metrni tashkil etib, 2011 yilda qurib bitkazilgan va balandligi bo'yicha Xitoyda 4-o'rinni egallaydi. Binoning 68-chi qavatigacha bo'lgan qismi turli xil ofislar, undan keyin KK Mall biznes markazi va Regis Hotel mehmonxonasi, oxirgi 4 qavatida esa samoviy bok va restoranlar joylashgan. 9-o'rinda Willis minorasi, 443,2 metr. 1973 yilda qurilgan Willis minorasi 25 yil davomida dunyodagi eng baland bino nomini o'zida ushlab turgan. Minora 110 qavatdan iborat bo'lib, Shimoliy Amerikaning Chicago shahrida joylashgan. Uning balandligi 443,2 metrni tashkil etadi. 8-o'rinda Zifeng minorasi. Zifeng minorasining qurilishi 2008 yilda tugatilgan bo'lib, Xitoyning Nankin shahrida joylashgan. 89 qavatdan iborat ushbu binoning haqiqiy dizaynini amerikalik arxitektor Andriano Smith ishlab chiqqan. Uning balandligi 450 metr bo'lib, Xitoyda balandligi bo'yicha 3-o'rinda turadi. 7-o'rinni Petronas egizak minoralari egallab turibdi. Petronas egizak minoralari 1998 yilda Malayziyaning Kuala Lumpur shahrida qurilgan bo'lib, uning balandligi 452 metrni tashkil etadi. Minoralarning balandligi 88 qavatli uy balandligini beradi. Egizak minoralar 41-chi qavatidan o'zaro ko'prik orqali birlashtirilgan. 1998 yildan 2004 yilgacha minoralar dunyoning eng baland binosi hisoblangan. 6-o'rinda xalqaro biznes markazi 484 metrni tashkil etadi. Gonkong xalqaro biznes markazi 2010 yilda Gonkong shahrining Kaolin tumanida qurib bitkazilgan. Uning balandligi 484 metr bo'lib, 118 qavatdan iborat. Markazning ichida observatoriya, do'konlar, ofislar, biznes markazi hamda dunyodagi mashhur Rita Carlton Hong Kong 7 yulduzli mehmonxonasi joylashgan. 5-o'rinda Butun dunyo iqtisodiy markazi Xitoy Shanghai 492 metrni tashkil etadi. Butun dunyo iqtisodiy markazi binosi Xitoyning Shanghai shahrida joylashgan. Uning qurilishi 2008 yilda tugallangan. Xitoyning eng baland binosi hisoblanuvchi ushbu bino 492 metrni tashkil etib, 101 qavatdan iborat. Binoda majlislar zallari, mehmonxonalar, ofis xonalari va restoranlar joylashgan. 4-o'rinni Taipei 101 binosi egallagan. Uning balandligi 509,2 metrni tashkil etadi. Tayvanning poytaxtida joylashgan Taipei 101 2003 yilda ochilgan bo'lib, uning balandligi 509,2 metrni tashkil etadi. Ushbu bino Tayvandagi eng baland bino hisoblanadi va 101 qavatdan iborat. Binoda turli xil ofislar, restoranlar va mehmonxonalar joylashgan, hamda dunyodagi eng tez yurar lift ham mana shu binoda o'rnatilgan. Uning tezligi soatiga 50,5 km hisoblanadi. 3-o'rinni AQSh Butun dunyo biznes markazi egallab turibdi. 541 metr. Butun dunyo biznes markazi binosi Nyu-Yorkning Manhattan shahrida joylashgan. Uning balandligi 541 metr bo'lib, dunyoda balandligi bo'yicha 3-o'rinni egallaydi. Dunyodagi eng baland binolar ketma-ketligining 2-o'rinini Abraj Al-Bayt binosi egallab turibdi. Uning balandligi 601 metr.
Abrajal Bayt binosining balandligi 601 metr bo'lib, 120 qavatdan iborat. Ushbu binoda katta soat texnologiyasi joylashtirilgan. Bino balandligi bo'yicha dunyoda 2-o'rinni egallaydi. Katta soatdan tashqari binoda ko'rkam uylar, vertolyot maydonchasi, mehmonxonalar, butiklar hamda ajoyib avtomobil qo'yish joyi ham mavjud. Va nihoyat 1-o'rinni Burj Xalifa binosi egallab turibdi. Uning balandligi 828 metr. Burj Xalifa binosi 2010 yilga qadar Burj Dubai nomi bilan dunyodagi eng baland bino hisoblangan. Binoning qurilishi 2010 yilning yanvarida tugatilgan. Bino 163 qavatdan iborat. Uning katta qismi, ya'ni 154 qavati yashash uylari hisoblanadi. Undan tashqari u yerda mehmonxonalar, ofislar, tomosha maydonlari, biznes markazi va yerosti avtomobil qo'yish joylari ham mavjud. Ma'lumotlarimiz yoqqan bo'lsa, o'z fikringizni kommentariya orqali bildirib o'tishingiz mumkin. Xayr, sog' salomat bo'ling.